qo'shiqqa yangi klip olyapti Moskva shahrida Mosfilmda. Shuning uchun xudo xohlasa zo'r chiqadi degan umiddamiz. Rahmat. Odatda ustoz san'atkorlar ko'proq milliy qo'shiqlarni ijro etishlariga o'rganib qolganmiz. Albatta, bu yaxshi, lekin har xil yo'nalishda ijod qiladigan xonandalar ham ko'p. Shuhrat Vohidov tajriba o'tkazishdan qo'rqmaydi, balki uning sayohatga ko'p chiqishi bunga sababdir. Yaqindagina u yana ijodiy safarda bo'lib qaytdi. Bu tarona tinglovchilarning xonanda haqidagi fikrlarini o'zgartirib yuborishi mumkin. Balki muxlislar soni ko'payar yoki buning aksisi. Men uchun bir yangilik, chunki qo'shiq rus tilida va o'zbek tilida bitta qo'shiq aranjirovkasi, musiqasi, kompozitorlari bir xil, basakorlari bir xil, lekin ikkita tilda aytiladi. Birinchisi Bol dushi deb nomlanadi rus tilida, o'zbek tilida Ko'ngil dardi. Вспоминаю я твой взгляд и те дни, где мы вдвоем. Qo'shig'imni ijodkorlari bu bastakor Koji Tamaki, bu Yaponiyaning bastakori, o'zi Xitoydan kelib chiqqan. So'zini rus tilida Ulug'bek Mahmudov yozganlar, o'zbek tilida Tohir Muhammad. Aranjirovka Rinat Abubakir. Ko'pincha xonandalar klipga katta mablag' sarflashdan oldin uni radio orqali premyera qilishadi, qabul qilinishini tekshirib ko'rishadi. Lekin Shuhrat Vohidovda musiqiy asarga ishonch bor. Niyat bo'ldi o'zi boshqa bir chet davlatda, chet joylarda, O'zbekistondan tashqari, chunki bir 20 dan ortiq kliplarim bor, hammasi O'zbekistonda olingan. Endi bunisini bir Moskvada bir niyat bo'ldi. Shuning uchun Dilmurod Karimov degan rejissyorimiz bor, shu ma'qul topdik, shuni Moskvani Mosfilm kuchli san'atkorlar olinayotgan joyda oldik klipni. Men Moskva shahrida olaman. Aktrisa rus bo'ladi, aktyor rus bo'ladi. Ssenariy avvalan boshqa ssenariy men taklif qilgandim, u yoqqanda keyin ular maslahatlashib turib boshqa ssenariy so'radilar. Keyin men boshqa ssenariy taklif qildim. Siyomki jarayonlar juda ham og'ir o'tdi. Negaki, ba'zi o'zimiz shaharimiz bo'lmagandan keyin force major momentlar juda ham ko'p bo'ldi, force major. Albatta, uzoq masofa qiyinchilik tug'diradi, ayniqsa bosh rol qahramonlari borasida. Qolaversa, xonanda bugungi kunning trenddagi aktyorlar ansamblidan foydalanishni xohlamadi. Rejissyorda klip Moskvada suratga olinsa, aktyorlar ham o'sha yerdan tanlanishi kerak degan g'oya bor. Keyin aktyor aktrisalari ham shu Moskvadan bo'lsin degan bir niyat qildim. Shuning uchun Moskvadan aktyorni ham topdik, aktrisani ham topdik. Yosh san'atkorlar ular, lekin taniqli, Moskva taniydigan. Shuning uchun juda ham yaxshi ijro qilishdi. Привет, Ташкент. Мы находимся на съемках клипа Шурката Вахидова. Я без ума от его песни и снимаю все его клипы прямо сейчас. Klipda ko'tarilgan mavzu ikki juft ayrilib qolsa dardini shu klipda ko'rsatadi, namoyishladi. Bu qo'shiq ham shunaqa mos tushganki, uni tomosha qilgandan keyin o'zlari tushunib olasiz. Klip qiynamas. Na ko'rsam, misol uchun 16 soat material olamiz. Undan 4.5 mintlik klip qilish kerak. Bu juda ham o'zi asli mushkul ish, 16 soatlik materialdan 4.5 mintlik materialni
kesish ko'p kadrlardan voz kechdik. Ko'p kadrlardan juda ham achinarli bir sabab hammasiga siz mehnat qilasiz. Rejissyor xonandani klip yaxshi chiqishiga ishontirmoqda. Biz ham ishonamiz. Hammasi premyeradan keyin ma'lum bo'ladi.